tuşta tişler tökülüp gitse. Tuşta tişler tökülüşünün alomati tuşlar tabiri kitoblarda turlicha izohlangan. Bu tuş yaxshilikning yoki ko'ngilsiz hodisaning alomati bo'lishi mumkin. Agar tushda barcha tishlar og'riqsiz holda birin-ketin to'kilib ketsa, bu barcha muammolar yechim topib, g'am-tashvishsiz sokin hayot boshlanishining alomati. Yoki biror bir tanishingiz bilan munosabatlarning yakun topishi. Ya'ni bu og'ir jidolik emas, shunchaki ikki insonning o'rtasidagi aloqalar uzilib, ikkisi ham boshqa yo'llardan ketishi. Masalan, boshda qadrdon bo'lib, keyin begonaga aylangan do'stlarni hamma ko'rgan menimcha. Xullas, bu tush muammolar yechim topishidan yoki ayriliqdan darak berishi mumkin. Shuningdek, bu tush butunlay boshqa hayot tarzining boshlanishidan ham darak berishi mumkin. Ya'ni siz o'tmishdan farq qiladigan boshqa darajadagi yangi hayot boshlaysiz. Agar tushda tishlar qonli holda to'kilsa, bunday tush siz bilan qarindoshlik aloqalari bor insonni biror bir dardga chalinishi yoki vafoti belgisidir. Bu yerda qarindoshlik rishtasi bor kishilarning barchasi emas, ular ichidan faqat bittasi nazarda tutilyapti. Bu tushning ta'biri qanday holda tush ko'rilganiga ham bog'liq. Agar tush ko'rayotgan vaqtingizda xotirjam holda bo'lgan bo'lsangiz, ahamiyatsiz narsaning yoki yaxshi hodisaning alomati. Agar sizni qo'rquv yoki bezovtalik holati cho'lg'ab olgan holda qonga bulg'angan tishlaringizni to'kilayotganini ko'rsangiz, bu ko'ngilbuzar hodisadan darak. Agar o'spirinlar yoki yosh bolalar tushda tishlar to'kilganini ko'rsa, bu faqatgina yengillik, biror tashvish yoki darddan xalos bo'lishini bildiradi. Your makeup off, let your hair down, take a breath, look into the mirror at yourself. Don't you like you? 'Cause I like you.